Shavkat Mirziyoyev yangi chaqaloqqa tug'ilishi bilan nafaqa tayinlash va propiska berishni taklif qildi. Portalga murojaat bu safar Munisa Rizayeva yuzasidan. Turkiyada Turkmaniston fuqarolari o'zbekistonlik yigitni o'ldirishda gumonlanib hibsga olindi. Toshkentda jihodchilar diniy ekstremistik yoqimi a'zolarining yana bir guruhi qo'lga olindi. General Sulaymoniy uchun qasos olindi Eron. Bunyodkor ko'chasida BMW va Lacetti to'qnashuvi oqibatida 2 kishi halok bo'ldi. Kamolxon tog'a nega vahshiylarcha o'ldirilgan? Qashqadaryolik gayilar. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdolik daruni tavsiya qilamiz. Shavkat Mirziyoyev yangi chaqaloqqa tug'ilishi bilan nafaqa tayinlash va propiska berishni taklif qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev yangi tug'ilgan chaqaloqlarga bir yo'la bir nechta xizmatlarni joriy etishni taklif qilgan. Bu nima degani? Davlat rahbari 9-yanvarda yig'ilish o'tkazgan. Unda farzand tug'ilishi bilan unga tug'ilganlikni qayd etish, nafaqa belgilash, yashash joyiga ro'yxatga va tibbiyot muassasasiga hisobga qo'yish, bolalar bog'chasiga navbat kabi xizmatlar bir yo'la taqdim etilishini taklif qilgan. Yig'ilishda Shavkat Mirziyoyev bu tizimni eksperiment tariqasida Toshkent shahrida, keyinroq boshqa hududlarda bosqichma-bosqich joriy etishni topshirgan. Xorijiy tajribani qo'llagan holda odamlarga bir murojaat asosida qo'shimcha kompleks xizmatlar ko'rsatish hamda fuqaroning murojaatisiz ham unga kerakli xizmat turlarini taklif qilish mumkin degan prezident. Portalga murojaat bu safar Munisa Rizayeva yuzasidan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti portaliga xonanda Munisa Rizayevaning qilayotgan xayriya ishlari yuzasidan minnatdorchilik xati kelib tushdi. Everyday News'ning yozishicha xonanda Instagram'dagi sahifasida murojaat matnini e'lon qildi. Unda ikkinchi guruh nogironi Munisa Rizayevadan o'z vaqtini ajratib, ko'ngli yarim bolalarga mehr ulashayotganligi uchun tashakkurini izhor qilgan. Avvalroq buxorolik fuqaro MMA sportchisi bilan jang tashkil qilib berishni so'rab portalga murojaat qilgan edi. Turkiyada Turkmaniston fuqarolari o'zbekistonlik yigitni o'ldirishda gumonlanib hibsga olindi. Istanbulda o'zbekistonlik fuqaroni o'ldirish va o'z vatandoshiga og'ir tan jarohatlari yetkazishda gumonlanib Turkmanistonning 2 fuqarosi hibsga olindi. Milliyetning yozishicha 1-yanvar kuni soat 22:00 atrofida Istanbulning Esenyurt tumanida mahalliy aholi vakillari tomog'idan pichoq bilan jarohatlangan yigitni payqashgan va tibbiyot xodimlariga murojaat qilishgan. Voqea joyiga yetib kelgan tibbiyot xodimlari 23 yoshli turkmanistonlik Arslon ismli shaxsni Sadiq Konuk Bakirkoy o'quv ilmiy klinikasining reanimatsiya bo'limiga yotqizishdi. 3 kundan keyin u hushiga keldi deb yozadi gazeta. Xabar qilinishicha shundan keyin Turkmaniston fuqarosi Arslon Esenyurt tumanidagi Talantpasha hududida joylashgan uylardan birida pichoqlangani, bu u va yana 5 nafar tanishi o'rtasida kelib chiqqan janjal tufayli sodir bo'lganini aytib bergan. Uning so'zlariga ko'ra, o'sha janjalda 23 yoshli O'zbekiston fuqarosi Olimboyga pichoq bilan jarohat yetkazilgan. U voqea joyida olgan jarohatlardan vafot etgan. Arslon esa qochishga muvaffaq bo'lgan. Shu bilan birga 3-yanvar kuni Turk politsiyasi Istanbulning Beylikdo'st tumanidagi daryo bo'yida o'zbekistonlik Olimboyning murdasini topdi. Tergovchilar u qornidan pichoqlangani tufayli vafot etganini aniqladilar deya xabar berdi Milliyet. Buning ortida Turk politsiyasi Turkmanistonning 2 fuqarosi 44 yoshli Bartalav va Roz ismli er-xotinni hamda 35 yoshli Jamol ismli O'zbekiston fuqarosini hibsga oldi. Qamoqqa olingandan so'ng gumonlanuvchilar Olimboyning o'limi va Arslonga yetkazilgan tan jarohatlarga aloqador ekanliklarini tan olishdi. Toshkentda jihodchilarning navbatdagi guruhi Ichki ishlar vazirligi va Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan ushlandi.
O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi va Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan 7-yanvar kuni Toshkent shahrida o'tkazilgan tadbirlar natijasida faoliyati O'zbekistonda taqiqlangan jihodchilar diniy ekstremistik oqimining bir guruhi a'zolari qo'lga olindi. Ma'lum qilinishicha, ushbu shaxslar O'zbekiston hududida Suriyadan panoh topgan terroristik uyushma a'zolarining topshiriqlarini bajarib kelgan. Ular aholi orasida qonunga xilof ravishda targ'ibot olib borib, jihodchilar diniy ekstremistik oqimining g'oyalarini tarqatgan hamda shu yo'l bilan saflarni kengaytirishga qaratilgan noqonuniy xatti-harakatlarni sodir etgan. Shuningdek, ular O'zbekistondagi yoshlar orasida o'zlarining aqidaparastlik g'oyalarini singdirib, Suriya hududidagi xalqaro terrorchilik tashkilotlarining safiga qo'shilib, jinoyat sodir etishga da'vat qilgan. Ta'kidlanishicha, ushlangan shaxslarda ekstremistik mazmundagi materiallar mavjudligi aniqlangan va protsessual tartibda olib qo'yilgan. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov tezkor harakatlari olib borilmoqda. General Sulaymoniy uchun qasos olindi. Eronlik general Qosim Sulaymoniy o'ldirilgani uchun AQShdan qasos olindi. Tehron AQSh tomonidan boshqa tajovuz bo'lmasa, yangi harbiy harakatlarni amalga oshirmaydi. Barcha harakatlarimiz Qosim Sulaymoniyning o'ldirilishiga mutanosib bo'ldi, ular yakunlandi deb aytgan Eron vakili. U AQSh prezidenti Donald Trump Iroqdagi harbiy bazalar raketa zarbalariga uchragandan keyin bergan bayonotiga shunday izoh bergan. Diplomat Eron BMTning mudofaa huquqi haqidagi 51 moddasiga asosan harakat qilganini ta'kidlagan. Agar AQSh Eronga nisbatan harbiy harakatlar amalga oshirmasa, biz ham shunday yo'l tutamiz deb ta'kidlab o'tgan Taxt Ravonchi. 8-yanvarga o'tar kechasi Sulaymoniyning o'limiga javob sifatida Eron harbiylari amerikaliklarning Iroqdagi bazalariga raketa zarbalari yo'lladi. Erondagi davlat telekanallari bu hujum oqibatida 80 nafar amerikalik o'ldirilgani haqida xabar tarqatdi. Bunyodkor ko'chasida BMW va Lacetti to'qnashuvi oqibatida 2 kishi halok bo'ldi. 2020 yil 9-yanvar kuni soat 23:17 da Toshkent shahri Chilonzor tumani Bunyodkor va Furqat ko'chalari chorrahasida BMW hamda Lacetti rusumli avtomashinalar ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, buning oqibatida BMW rusumli avtoulovning motor va salon qismi hamda Lacetti rusumli avtoulovning salon qismida yong'in sodir bo'lgan. Xabarda aytilishicha, mazkur hodisada 2 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan. 2 nafari esa turli darajadagi tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga yotqizilgan. Kamolxon tog'a nega vaqtchilarcha o'ldirilgan? Ayni vaqtlarda qotillarni aniqlash bo'yicha kuchaytirilgan tekshiruvlar ketmoqda. Aytishlaricha, Toshkentdan Qo'qonga odam olmasdan yo'lga chiqqan Kamolxon tog'ani Cobalt mashinasida 20 ming dollar pochta puli bo'lgan. Qotillar bu pullarni o'g'irlab tog'ani o'ldirgan bo'lishi mumkin. O'ylaymizki, tez orada jinoyatchilar qo'lga olinadi.